Akalar, Li 9 Ultra yangilangan variantini birinchilardan bo'lib Jahon Motors kompaniyasi O'zbekistonga olib kirdi. Agar sizga ham buyurtma asosida mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqing. Xohlagan to'lov usulida xohlagan mashinani 30-35 kun ichida yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, mashinamizni qabul qilib oldik. Hamma narsasi joyida, akalar. O'zgarishlarni hozir birin-ketin sizlarga aytib o'tamiz. Diskalarimiz, ko'rib turganingizdek, eskisiga nisbatan kattalashgan, lidarlarimiz kichkinlashgan, salonga qo'shimcha сочный ranglardan kiritilgan. Ikkinchi qatordagi televizor размер jihatdan kattalashgan va stolchalar oldingisida bitta edi, hozir ikkita bo'lgan. Komplektatsiyasidan chiqadigan narsa: yostiqcha, kalit, parfyum va zaryadchi, hamma narsasi bor. Buyurtma asosida mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Jaydari подписчик lar uchun hamma narxlarda chiroyli qilib olib keltirib beramiz. Xohlasanglar, ofisimizga tashrif buyurgan holda mashina buyurtma qilishinglar mumkin. Xohlasanglar, onlayn ravishda Telegram orqali mashina xarid qilishinglar mumkin. Kuninglar yaxshi o'tsin. Bu videoni eng yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Telegramda история qilishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar.